Birinchi raqamli jamoani davramizga taklif etamiz. Davr to'rt shirinliklar. Bugungi xizmatimiz Diamond Hall to'yxonasida lisa pechenyelarimiz bo'ldi. Ichlari 100% tabiiy qaymoqlar bilan ishlanilgan bo'ladi. Ishlatib, mazzatib, cho'tkatib, kremlanib beriladi. Bu yerda medovикimiz, snickersimiz и tворожникimiz. Xudo xohlasa bugungi lisa pechenyelar shundan ketadi. Listinda 40 кусок bo'ladi. Yani bemalol ustalda turishlarini ham ko'rasiz, xudo xohlasa. Pirojlarimizni chiroylatib, salqin holatlarda ikkalamiz. Chunki to'ydan durib berish kerak, ajoyib bo'lib 100% naturalniy qaymoq. Eng foydali shirinliklardan desak ham bo'ladi. Xudo xohlasa yana chiroylatib, pirojlarimizni tarelkalarda tayyorlab bo'ldik. И oxirida eslatib etiketkalarimizni qo'yib beramiz.